savol men qaynona qaynotali ayolman turmush o'rtog'im ikki farzandim bor lekin oilamizda mendan boshqa hech kim ro'za tutmaydi oddiy o'zbek xonadonlarida bo'lgani kabi men ham kuni bilan tinmayman lekin ramazon oyida ko'pincha charchab qolaman va qaynonamdan gap eshitaman o'zlari ro'za tutib ko'rishmagani uchun meni bu vaqtda ayashmaydi keyin esa bunday sulayib qolsang ro'za tutmagin deya ro'za tuttirishmaydi shu vaziyatda oila a'zolarimga nisbatan qanday munosabatda bo'lishim to'g'ri bo'ladi avvalo savol bergan singlimizga tashakkurlar <laughs> alloh xayrlarini bersin ibodatlarini dargohida qabul qilsin va o'sha noma'qul odamlardan eshitgan dashtnomalari va qo'pol muomalalariga sabr qilganlari uchun ham alloh va taolo u kishiga ajri azimlarni bersin ikki dunyolarini baxtga saodatga ko'msin ming afsuslar bo'lsinki har qancha istamaylik biz mana shu savolga o'xshash qayg'uli savollarni eshitishga majburmiz voqelikdan kelib chiqqan bu narsalarga afsus qilishga majburmiz agar insof bilan oddiy bir insoniy shuur bilan o'ylab ko'radigan bo'lsak hayotiy tajribamizga nazar soladigan bo'lsak islomdan mutlaqo bexabar urug' ajdodidan tortib boshqa bir, bir dinda nasroniy dinidami yahudiy dinidami yoki ya budda dinidami boshqa bir dinlarda yurgan odamlar ham ro'zani hurmatidan ro'za tutganlarni hurmatlashadi o'zimiz ko'p ko'rganmiz o'sha palonchi ro'za tutgan ekan oldida popris chekmanglar deganini palonchilar ro'za tutyapti biz buni qilmay turaylik deganiga hurmatlashi ba'zi bir e, ishxonalarni rahbarlari o'zlari musulmon bo'lmasa ham ro'za tutgan xodimlariga bir yengillik yaratishdan oldinroq javob berib olishlari boshqalarni ko'rganmiz bu doimiy bo'lib turadigan narsa ya'niki boshqa dindagi yoki nihoyatda bir beodob bo'lib insonlik haddidan chiqib noto'g'ri yo'lga kirib qolgan odamlar ham ibodat qilayotgan insonni namoz o'qiyotgan ro'za tutgan odamni ko'rganda eshitganda o'zini o'nglaydi qandaydir unga bir hurmat nazari bilan qaraydi lekin mana bu savolda kelgan edik o'zi ro'za tutmasa ro'za tutishni o'ylamasa ham farzandi kelin ham farzand farzandi allohga ibodat qilib ro'za tutsa shu bilan birga yelib yugurib xizmatini qilsa yana unga dashnom berish yana uni qoralash so'kish ro'zangni tutma deyish man bilmadim buni buni uchun qanday bir odam bo'lish kerak bu juda ham bir e, musibatli narsa bunaqa odamlarga nima deyishni endi xudoni o'zi biladi lekin biz o'sha ibodatlarini qilib ro'zalarini tutib yurgan singlimizga aytamizki siz e, bardam bo'ling alloh subhana va taolo inshaalloh sizga beradigan savobini ko'paytirib beradi oddiy mo'mina muslima shaxs sifatida qilgan ibodatingiz uchun savob alohida bo'lsa atrofingizdagi ibodatsizlarni dashtnomiga chidaganingiz uchun sabr qilganingiz uchun ana shunday mashaqqatli bir paytda ham ollohning amrini tashamaganingiz uchun alloh taolo yana qo'shimcha savoblarni beradi sizga bu dunyo va oxiratni saodatini beradi sizga inshaalloh ro'za tutib e'tiqod bilan ollohdan umid qilganingiz uchun qiyomat kunida faqat ro'zadorlargina kiradigan rayon eshiklaridan jannatga shahdam qadam tashlab borishlaringizni ollohni o'zi ta'minlaydi deb ataymiz sizga qiladigan nasihatimiz shuki bardam bo'ling ibodatingizda hech suskashlikka yo'l qo'ymang oila a'zolaringizni qilayotgan ishlarini demak noinsofligini beodobligini sizga savobni ko'paytirishga omil bo'ladigan bir sabab deb tushuning inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi